Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. O'zbekiston yoshlar ittifoqi huzuridagi yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan bugungi kunda yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash borasida juda ko'plab loyihalar amalga oshirilib kelinmoqda. Davlatimiz rahbarining yoshlarga bo'lgan e'tiborini har jabhada ko'rish mumkin. Aniqsa yosh avlodning iqtisodiy-ijtimoiy faolligini oshirish, bu orqali esa ularning bandligini ta'minlashga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Bunda yoshlar kelajagimiz jamg'armasining ham roli katta. Intellektual salohiyatli tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan yoshlarning loyihalari, startaplarini qo'llab-quvvatlashda ushbu jamg'arma hamisha ko'makka oshiqadi. Jamg'armaning ham imkoniyatlari keng, yoshlar esa bulardan oqrona foydalana bilishadi. Ishlari zarur. Tumanda ham yoshlar kelajagimiz davlat dasturini amalga oshirish maqsadida ko'lami keng ishlar olib borilmoqda. Muhtaram prezidentimiz tomonidan 2018 yil 27 iyun kuni yoshlarning biznes tashabbuslari, startaplari, g'oyalari va loyihalarini ro'yobga chiqarish, ko'maklash, qo'llab-quvvatlash, umuman yoshlarning ijtimoiy-iqtisodiy faolligini oshirish orqali ularning bandligini ta'minlashga qaratilgan yoshlar kelajagimiz davlat dasturi to'g'risida 54-66 sonli prezident farmoni qabul qilindi. 2018 yil sentyabr oyidan To'rtkul tumani yoshlar kelajagimiz jamg'armasi o'z faoliyatini boshladi. 2018 yil 190 ta ish o'rni yaratiladigan 26 ta loyiha egasiga 5 milliard kredit ajratilishi rejalashtirilgan manzillar ro'yxati tasdiqlandi. Shundan 14 nafar yoshlarga, yosh tadbirkorlarga 2 milliard 216 million so'mlik imtiyozli kreditlar ajratildi. Kredit ajratilish asosida, reja asosida 86 ta ish o'rni yaratildi. Bugungi kunda 2019 yil davomida 14 milliard 535 million so'mlik imtiyozli kreditlar ajratilishi rejalashtirilgan edi. Bundan 421 nafar yoshlar ishsiz yoshlarni bandligi ta'minlashi qaratilgan edi. Shundan 7 milliard 781 million so'mlik imtiyozli kreditlar ajratildi. Bugungi kunda 200 nafar ishsiz yoshlarning bandligini ta'minlashga qaratilgan ish o'rinlari yaratildi. Yosh tadbirkor Mag'rur Saparboyev ham ushbu jamg'armadan 950 million so'm miqdorida kredit mablag'ini olib, shu yilning fevral oyida Jojo Kids mas'uliyati cheklangan jamiyatda ish jarayonini boshlab yubordi. Turkiya texnologiyasi asosida faoliyat yuritadigan ushbu korxonada 35 nafar xodim ish olib boradi. Ahamiyatlisi, bandligi ta'minlangan yurtdoshlarimizning 80% yoshlardan iborat. Asosan trikotaj mahsulotlari tayyorlanadigan korxonaning ishlab chiqarish hajmi kuniga 2000-2500 donani tashkil qiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida joylashgan Jojo Kids Wear Textil mas'uliyati cheklangan korxonamizda hozirgi kunda 45 ta xodim ish bilan muntazam ta'minlangan. Ulardan 14 nafari karantin davrida ishga qabul qilingan. Hozirgi kunda ichki bozor uchun o'z mahsulotlarimizni tikib tarqatib bermoqdamiz va undan tashqari chet davlatlariga ham ko'p eksport qilish arafasida turibmiz. Jamg'arma hisobiga tadbirkorligini yo'lga qo'ygan Qudrat Umarov ham ishbilarmon hamyurtlarimiz safidan munosib o'rin egallagan. Eldoshimiz beton mahsulotlarini ishlab chiqaradigan Osiyo Grand Cement mas'uliyati cheklangan jamiyatiga asos solgan. Joriy yilning may oyida O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi hamda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi o'zaro hamkorlik qilish bo'yicha memorandum imzolagan. Mamlakatimizda iyun yoshlar oyligi deb belgilanishi hamda ushbu memorandumga asosan bir qator huquqiy, madaniy, ma'rifiy tadbirlar o'tkazilishi belgilangan. Shu maqsadda To'rtko'l tuman prokurori, 2-chi sektor rahbari Muzaffar Matchonov yosh tadbirkorlar bilan uchrashib, ularning muammo hamda kamchiliklarini o'rgandi. Uchrashuv mobaynida tadbirkor yoshlar ham so'zga chiqib, o'zlarining ish faoliyati bilan yig'ilganlarni yaqindan tanishtirdilar. Bundan kelib chiqqan holda biznes sayohatlari uyushtirish rejaga kiritildi. Chindan-da, ishbilarmon tadbirkor yoshlar jamiyatning mustahkam tayanchi, yaratilayotgan sharoitdan unumli foydalanish esa davr talabidir. Muhtaram vatandoshlar, mamlakatimiz obodligi, ko'chalarimiz ko'rki, xonadonlarimiz fayzini oshirish, unda keng jamoatchilik ishtirokini ta'minlash bo'yicha joriy yilning iyun, iyul, avgust oylarida ruhan poklik, ma'naviy yetuklik, fikran yangilanishga intilish davri deb ta'riflashimiz mumkin. Bugun yurtdoshimiz tinchlik, osoyishtalik, xalqimizning yuksalib borayotgan turmush darajasi, shahar va qishloqlarimizning ko'rkam qiyofasi,
odamlar ongi tafakkurini o'zgarishlar umuman olganda hayotimizning barcha jabhalaridagi taraqqiyot yurtdoshlarimizning prezidentimiz boshchiligida olib borilayotgan islohotlariga jonajon vatanimizning kelajagi bo'lgan ishonchini de yana mustahkamlamoqda. Xususan so'nggi yillarda obod qishloq, obod mahalla dasturining hayotimizga keng tatbiq etilishi natijasida aholi maskanlarining ko'rinishi butunlay o'zgardi. Odamlarimiz turmush tarzi oilalardagi to'kin sochinlik yanada ortib bormoqda. Shuni unutmaylikki, osuda va farovon turmush tarzi chetdan kelib bizga hech kim yaratib bermaydi. Uni o'zimiz, o'z mehnatimiz natijasida bunyod etsak, aniqroq aytganda har birimiz o'z mahallamizni, ko'cha va xonadonlarimizni saramjon va fayzi bo'lishi uchun hissamizni qo'shsak, bu ko'chalar chinakam obod maskanlarga aylanadi. Erta saharda turib ko'chalar xonadonlarni supurish, sidirish, yon atroflarni suv sepish, gullarni ekish, turli gulzorlarni ekish qaysi xonadonga yarashmaydi deysiz? Bu borada xonadon sohiblariga maslahatlar berish kerak, yo'l-yo'riqlar ko'rsatish kerak, yaratuvchanlik g'oyalariga undash kerak. Bu bizning mas'ullarning vazifasidir. Unutmasligimiz lozimki, obodlik bor joyda baraka, doim rivojlanish va kelajakka ishonch ruhi bo'ladi. Qadrli yurtdoshlar, hozirgi sinovli davrda karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda mahallalarda har bir ko'chada obodonlashtirish, xonadon va tomorqa madaniyatini rivojlantirish, oilalarni mustahkamlash, yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, ularni o'z vataniga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash tadbirlarida barcha yurtdoshlarimizning faol ishtirok etishi har bir qachongidan ham dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Xalqimizda bir kun ko'ngilsizlik bo'lgan xonadonda 40 kun xayru baraka ariydi degan purma'no hikmatlar bor. Binobarin ota-bobolarimizdan bizga meros bo'lib kelayotgan azaliy urf-odatlar, o'lmas qadriyatlar va an'analar oilaning har bir a'zosi bajarishi lozim bo'lgan muqaddas burchdir. Ayniqsa katta hayot ostonasida turayotgan yoshlarimizga ibratli tushuntirishlarni olib borishimiz kerak. O'ylaymizki, oilalardagi butun jamiyatimizning yanada mustahkamlanishiga hissamizni qo'shgan bo'lamiz. Aziz yurtdoshlar, aziz otaxon va onaxonlar, o'z mahallalarimizga namunaviy xonadon, namunaviy ko'cha qanday bo'lish kerakligini biz o'zimiz imkon qadar ko'proq, kengroq ma'lumot berib borsak, bu yo'lda avvalo o'z xonadonlarimizni obod qilish borasida olib borayotgan amaliy ishlarimiz ibratli tashabbuslarimizni chinakam jonkuyarligimiz bilan namuna bo'laylik. O'z hududimizdagi har bir oilada maishiy madaniyatni xonadonlarimizni obod hamda ko'rkam qilish bo'yicha amalga oshirayotgan tadbirlarni, shu jumladan yordamchi xo'jalik binolarini qurish, ta'mirlash, saqlash qoidalarini tomorqa madaniyatini rivojlantirish kabi ezgu ishlarni keng targ'ib qilaylik. Eng muhimi, mavjud imkoniyat va sharoitlardan unumli foydalansak, turmush darajamizni yanada yangi bosqichga ko'targan bo'lardik. Aziz hamyurtlar, osmoni musaffo jonajon O'zbekistonimizga faqat va faqat obod maskanlar, ko'rkam va go'zal ko'chalar, fayzli xonadonlar, dilga quvonch bag'ishlovchi obod mahalla yarashadi. O'tkazilishi rejalashtirilayotgan mazkur ishlarga ayniqsa mahalladagi ehtiyojmand va kambag'al oilalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlab bir kuch g'ayratimizni safarbarlik qilaylik. Ulug' tashabbusga munosib hissa qo'shaylik. Ushbu 3 oylik harakatimiz xayrli va savobli ishlarimizning bardavomligiga, yoshlarimizning ma'naviyatiga va tarbiyasiga yanada yuksak bo'lishiga, milliy qadriyatimiz rivojiga, xalqimiz orasida hamjihatlik tuyg'ulariga mustahkamlanishiga faydavor bo'lib xizmat qilsin. Qoraqalpog'iston Respublikasi Davud Ota chegara postidan noqonuniy ravishda 750 million so'mlik avtoehtiyot qismlari olib kirilishining oldi olindi.
Bojxona organlari tomonidan bojxona to'lovlarini to'g'ri hisoblash va davlatimiz byudjetiga to'lovlarni undirish borasida tizimli ravishda ishlar amalga oshirilmoqda. Lekin afsuski, ayrim shaxslar tomonidan to'lovlarni to'lashdan qochish maqsadida xorijdan olib kelinayotgan hamda belgilangan me'yorlardan ortiq bo'lgan tovarlarni hujjatlarda ko'rsatmasdan yashirincha olib o'tishga urinish holatlari uchrab turibdi. Xususan Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi Davud Ata chegara bojxona postiga Rossiya Federatsiyasidan kirib kelgan Mercedes-Benz rusumli avtotransport vositasi tegishli tartibda bojxona postida o'rnatilgan inspeksion ko'rik majmuasidan o'tkaziladi hamda boshqarmaning kontrabanda va bojxona qonun buzilishiga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan hujjatlarda ko'rsatilmagan tovarlarning borligiga shubha qilinib, bojxona ko'rigi tayinlanadi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida mazkur yuk avtotransport vositasi hujjatlarda ko'rsatilganidan ortiqcha va hujjatlarda ko'rsatilmagan qiymati 750 million so'mdan ortiq jami 125 turdagi 55406 dona har xil atamadagi yengil avtotransport vositalarining yangi ehtiyot qismlari hamda 410 kg universal gayka boltlari borligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugun sizga havola qilmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Dasturimiz yakunida yana shuni eslatib o'tishni joiz topdik. Karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. Unutmang, ayni damda sizning sog'lig'ingiz, yaqinlaringiz va bizning ham sog'lig'imiz demak. Yana efir orqali yaxshi yangiliklar bilan uchrashguncha.